Voy dod, tabiatini qarang, go'zalligini qarang buni. Toza havo, 365 kun oqib turadigan soy sizni har kunlik manzarangizga aylanishi mumkin. Ishoning, umumiy maydoni 12 sotixni, hujjatida esa salkam 10 sotixni tashkil qiladigan joyimiz sotuvga chiqmoqda. Gaz, свет, suv mavjud, lekin hali uyni ichiga olib kirilmagan. To'rt burchak joylashgan ushbu joyimizga juda ham bir go'zal xonadonni qurib, mazza qilib rohatlanib yashashingiz mumkin. Ushbu joyga ortiqcha ta'rif berish qiyin. Kelib o'zingiz bir ko'rib guvoh bo'ling. Narxini 25 ming dollarga baholashmoqda. Albatta kami bor. Kelib, ko'rib, hujjatlar bilan tanishib chiqib, bemalol baraka qilsangiz bo'ladi. Do'stlar, ushbu joyimizni narxini 25 ming dollarga baholashmoqda. Kelib, ko'rib, manzaradan bitta bahramand bo'lib, agar sizga ma'qul keladigan bo'lsa, albatta hujjatlari bilan tanishib chiqib, ushbu joyda baraka qilsangiz bo'ladi. Egalar raqami hozir ekraningizda turibdi. Yanada batafsil ma'lumotlarni olish uchun ushbu raqamlar bilan bog'lanib, o'zlari bilan kelishishingiz mumkin. Manzilimiz Farg'ona tumani, Avval qishlog'i, Yetti buloq sanatoriyasini shundoqqina yonginasida bo'ldi.